Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra, har yili dunyo bo'yicha 5 millionga yaqin kishi tamaki chekish asoratida kelib chiqqan kasalliklar tufayli vafot etadi. Tamaki deganda faqat sigaret turlarini tasavvur qilish noto'g'ri, zero tarkibida tamaki moddalari bo'lgan vositalar, masalan, nos ham psixotrop ta'siriga ega ekanligi bilan qayd etiladi. Ehtimol nos haqida so'z borishi siz uchun erish tuyulayotgandir, ammo nos chekuvchilar orasida nafaqat katta yoshli erkaklar, balki yoshlarning ham borligi mavzuning naqadar dolzarb ekanligidan darakdir. Buning ustiga asr vabosi nomini olgan saratonning og'iz bo'shlig'i va tilda uchraydigan turlari ham aynan nos chekish asoratida kelib chiqishi ayni haqiqat. Ushbu psixotrop vositaning ruhiyat va aqliy salohiyatga ta'siri haqida ham unutmaslik kerak. Vaziyat shu qadar qaltis ekan, demak, zararli odatdan darhol voz kechish lozim. Biroq qanday qilib jismoniy va ruhiy qaramlikni yengish oson bo'lmasa kerak? Tarkibi qanday bo'ladi? Surishtiruvimizga ko'ra, nos tayyorlanishida turli usullardan foydalaniladi. Mahsulotning asosini nos tamakisi tashkil etsa-da, og'iz shilliq qavatida yaxshiroq so'rilishi uchun kul, so'ndirilgan ohak, o'simlik yog'lari, turli xil ta'm beruvchi qo'shimchalar va eng asosiysi, tovuq tezagi va tuya go'ngi aralashtirilishi mumkin. Botqoq rangini eslatuvchi to'q yashil tusdagi nos yumaloq shaklda ingichka cho'pcha yoki kukun ko'rinishida savdoga chiqariladi. Ta'siri nimada? Tamaki chekayotgan kishini uzoqdan payqay olasiz. Hech bo'lmaganda ust boshiga o'rnashib qolgan tamaki tutunining hidi qarshingizda kashanda turganidan darak beradi. Biroq nos bunday sifatlardan xoli. O'tkir hidga ega bo'lsa-da, uni faqatgina nos chekuvchigina bila oladi. Professional noschilar uchun esa og'izdagi massani yashirish cho't emas. Til osti, lablunji yoki og'izning bir tarafiga joylangan nos tarkibidagi nikotin moddasi ishga kirishgach 5-7 daqiqalik lazzatlanish onlari boshlanadi. Avvaliga tana yengil bo'shashadi, so'ng bosh aylanishi, ko'ngil behuzur bo'lishi, qayt qilish holatlari ham kuzatilishi mumkin. Ayniqsa birinchi marta nos chekib ko'rganlarning aft angori odatdagidan sezilarli darajada farq qiladi. Ba'zilar nos tarkibidagi yengillatuvchi moddalar hisobidan tanadagi og'riqqa yechim izlashadi, bilishmaydiki, shu tariqa organizmda nosga nisbatan moyillik paydo bo'ladi. 2-3 martadan keyin nos chekilganida nikotin moddasining og'iz shilliq qavati orqali qonga singishi yuz beradi. Qisqa fursatli yengillikdan lazzatlangan organizm keyin ham shu holatni xumor qiladi. Oz-ozdan boshlangan qiziqish qarabsizki odat tusiga aylanadi. Kashandalikka rujuq qo'yayotgan kishi o'z-o'zidan jizzaki, asabiy bo'lib qoladi. Sal narsaga tutoqib ketadi, tanadagi og'riqlardan qiynaladi. Muammoning chorasi esa nos. Xo'sh, nega shunday bo'ldi? Agar buni chindan ham organizmga bog'liq jarayon deb o'ylasangiz, adashasiz. Barchasi psixotrop moddalarning miyaga ta'sir ko'rsatishi natijasidadir. Psixotrop moddalar miyani zaharlab, turli bezovtaliklarning kelib chiqishiga zamin yaratadi. Ong ostida paydo bo'lgan nosga moyillik esa go'yoki barcha azob-uqubatning chorasidek tuyula boshlaydi. Bu nos chekishga bo'lgan moyillikning zo'rayib borishi va tamakiga qaramlikning boshlanishidir. Sog'liq kerakmi yoki muntazam nos chekish avvalambor butun organizmni zaharlaydi, so'ng ichki a'zolar faoliyatiga doir buzilishlar kelib chiqadi. Xususan nikotin qon tomirlarining torayishini keltirib chiqaradi. Bu esa ichki a'zolarning kislorod bilan to'yinishiga to'sqinlik qilishi mumkin. Aynan shu tufayli insult va boshqa yurak kasalliklari yuzaga keladi. Og'iz bo'shlig'i, til osti va halqum saratonining kelib chiqishi ehtimoli ortadi. Karies, parodontoz paydo bo'ladi. Tozalanmagan nos tamaki infeksiyasi tashuvchisi hisoblanadi. Bu esa qonga infeksiya tushishiga yetaklashi mumkin. Oshqozon kasalliklari, gastrit, me'da yarasiga sabab bo'ladi. Uzoq muddat qabul qilinganidan parishon xotirlik kelib chiqadi. Ruhiy o'zgarishlar, shaxs ikkilanishi kabi jarayonlar kuzatiladi. Nos chekish jinsiy quvvatning pasayishi, nasl qoldirish xususiyatining yo'qolishiga olib kelishi mumkin. Tarkibidagi toksik moddalar jigar va buyrakni ishdan chiqaradi. Qaramlikdan qutulish mumkinmi? Nos chekishni tashlash xuddi tamakidan xalos bo'lish singari alohida yondashuvni talab qiladi. Bu ishni mustaqil bajarish ham mumkin, ammo hamisha ham kutilgan natijaga erishilavermaydi. Yaxshisi mutaxassis ko'magidan foydalangan ma'qul. Qolaversa, bugunga kelib nos tamakisi qaramligiga qarshi turli usullar qo'llanilyapti. Muolajani boshlashdan avval mutaxassis bemor bilan suhbatlashib, sog'lig'idagi bezovtaliklar ruhiyati bilan tanishadi. Bordi-yu bemor ham jismonan ham ruhan nos chekishdan shikastlangan bo'lsa, davo choralari psixologik usullar va zarur dori preparatlari yordamida olib boriladi. Organizm nikotin ta'siridan tozalangach, vitamin terapiyasi psixoterapiyaga murojaat etiladi. Qaramlikning o'ta og'ir darajalarda gipnoz, ong ostiga ta'sir ko'rsatish va kodlash usullaridan foydalaniladi. Bir martalik muolaja kor qiladimi degan savol tabiiyki qiziqtirayotgan bo'lsa kerak. Zarur hollarda yuqoridagi usullar takroran amalga oshirilishi ham mumkin.
Davolash jarayonida nos chekish asoratida kelib chiqqan kasalliklarga ham e'tibor qaratiladi. Misol uchun yurak xastaliklari yoki meda faoliyatidagi o'zgarishlar ham o'z navbatida muolaja qilinadi. Nos chekishga qarshi kurashishning ilk kunlarida bemor uyqusizlik, ishtahasizlik, qon bosimining sakrashi, kayfiyat o'zgaruvchanligidan azoblanishi mumkin. Bu holat bir necha hafta davom etishi ham hech gap emas. Ayni shu pallada bemorga har qachongidan ham e'tiborliroq bo'lib, imkon qadar unga dalda berishga va hayotga bo'lgan ishtiyoqini oshirishga harakat qilish lozim. Ana endi esa bir bo'lib o'tgan hikoya to'g'risida sizga so'zlab bersam. Nos kamyob bo'lgan zamonlarda ikkita yigit qishloq mullasidan masalaga javob so'ramoq niyatida borishibdi. Imom domla nuroniy va qori kishi edi. Yigitlar avvaliga so'rashdan iymanishibdi va domla qistayvergach gap boshlashibdi. Hojatxonaga nosim tushib ketdi. Nosni olib uni cheksa bo'ladimi? Shunda domla: "Hay, nosning og'zi ochiq edimi yoki yopiq?" Yigitlar: "Yopiq" deyishibdi. Domla esa: "Yaxshiyamki yopiq ekan. Agar ochiq bo'lganida hojatxonani iflos qilgan bo'lar edi. O'zingiz bilasiz" debdilar. Yigitlar esa battar uyalganidan bosh egib chiqib ketishgan ekan. Azizlar, biz sizga faqat maslahat va xabarlarni yetkazdik. Xulosa esa sizdan: salomat bo'ling, kanalimizga a'zo bo'ling va albatta like bosing va o'z fikrlaringizni bildiring. Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang.